Kim tong atganda radina billahi rabban va bil islami dinan va bi Muhammadin rasulan desa Alloh taologa o'sha bandani rozi qilish vojib bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Gapni qarang. Bir odam tong chog'ida tong otishi bilan Allohni Rob deb rozi bo'ldik. Radina billahi robban va bil islami dinan. Islomni din deb rozi bo'ldik. Muhammadni rasul deb rozi bo'ldik deb chin dildan aytyapti. Ya'ni Allohga iymon keltirganini, u zotni Rob tarbiya kunanda zot ekanligiga, yaratgan, o'stirgan va tutib turgan. Faqat yaratib qo'yib tashab qo'ygan emas.